Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan Gentra oq rangdagisi chiqdi. Hop, faqat Chase Bank bo'ladi, ha? Bo'ldi. Do'stlar, 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 chiqdi. Hop, bakovidan boshlashi. Do'stlar, ma'lumotlar mana. Gentra 2009 benzin, 72 ming yurgan. Telefon nomerlari 98-271-0500, gaz o'rnatilmagan ekan. Toza benzin yurgan, ha, aka? Yazdı yürüme gel. Yakışı. Salon falatını kuramız. Özünü kadar dene tuttu salon. Tak. Poli ki yok mu? Yok. Orka görünüşleri, salonları. Bagaj bitti kuruydu. İndi yürülmeyiz. Orka görünüş. Eşi. Açık gör kendini. Zafas kereri bor ekan. Yaxshi. Mashinamiz holati, yaxshi holatda turibdi. O kraskasi bormi? Kraska bormi? Orqangi panelni tayyorlab. Boshqa hamma yo butun, ha? Udar bo'lmagan unaqa. Sey butun, yaxshi. Narx qancha aka? 11700. 11700 so'rayapsiz. Qancha qilib berasiz? Yilni 2000 nechchi dedingiz? 18. Tak, kraska qanaqa? Kraska toza. Probek 4800. Turgan mashina. Yaxshi. Xo'p. Tak. Probek 4800 hammasini aytdik. Narx qancha oka? 13700, ha? Qancha qilib berasiz? Kelishtirib. Kelishtirib berasiz, ha? Variant vertiga chiqadimi? Xo'p. Faqat Chase Bank bo'ladi, ha? Bo'ldi, tushunarli. Tak, poliki yo'q, ha? Yo'q, zavod taraf chiqadigan. Xo'p, zavod tushibdi hammasi. 3-chi pozitsiya avtomat korobkada. Xo'p, orqalarini ham mashina ko'rsatib olay. Orqa ko'rinishlari mana. Mashina svejiy turibdi, yaxshi, yangi turibdi. Probeg ham kam ekan. Mana ko'rib baho berasizlar. Faqat old tomonga o'ta olmaslik ehtimoli bor dedim, mayli. Ko'rsatib olaman mana oldin ham. Tak, hamma ma'lumotini aytdik mana. Gentra 2008 benzin, probek 4800. Xo'p. Tushundinglar, ne krashini, ne bitya, ne bitta. Xo'p, krasya qilinmagan, ne urilmagan. Nomerlari 91-li, 563, 94-22. Ikkinchisi shuni ko'rib olasizlar, uni vaqt yozish shart emas. Mana shu telefon raqamiga aloqaga chiqasizlar. 3-chi foizisi Gentramiz. Do'stlar, 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 chiqdi. Xo'p, stalning rangdagisi. Tumanli faralari bilan tezroq olishga harakat qilamiz, chunki sal anaqa noqulayroq. Xo'p, metan gazlari bor ekan, motor holati mana super konsolda turibdi. Motorlar yaxshi yuvilgan ekan. Chotki balon holati. Ma'lumotlari mana Nexia pozitsiya. Xo'p, 133 ming yurgan ekan. 2014 narxi 6.5 ming so'ralyapti. Mana salon holati. Chexol poliklari bor ekan, ha? Hammasi bor. Bitta bagaj bosib bor edi. Umuman anaqasi yo'q. Rasxoti yo'q, ha? Xo'p. Kraskachi? Bitta mana eshikda bor. Mana shu eshikda bor, ha? Hamma joy butun. Xo'p, qolgan joy butun, ha? Bo'ldi. Yaxshi. Orqa holat. Oka, bagaj ochilmadi shekilli, menimcha. Bagaj ochilmayapti. Bagaj ochilmayapti ekan. Yaxshi. Okey, gaz nechtali? 100 tali gaz. 100 tali gaz, yaxshi. 100 tali gaz. Nomerlar 95-005, 0801. Okey, qancha qilib berasiz? 62 ga beraman, 61 ga bermadim, okey, mashinam. 61 ga so'rashdimi? 61 ga. Ko'p so'rashdi 62. 62 oxirimi? Oxir taqilgan 62. Xo'p, variant vertiga chiqadimi? O'zim mashinam, farqi. Xo'p, qanday chiqaraveraman? Variantcha qancha bersin mashinam? Boshiga 1.5 ming. 1.5 ming bilan chiqadi, ha? Bo'ldi. Variant unaqa 62 bo'lmaydi. Ha. Bizga qimmatroq 65, 66. 65 bilan variantga chiqadi bo'lmasa. Shunaqami? Bo'ldi. Qolganini kelishamiz. Do'stlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Nexia 2 chiqdi, GCV rangdagisi. Biz tumanli farasi bilan, tumanli farasi yo'q, ya'ni motor holatini ko'ramiz.
Mana motor holati. Gaz nechtali aka? Gaz 100 tali. 100 tali metan gazlar bor. Xo'p, motor yaxshi. Xarajat yo'q motorda. Cho'tki, motor ochilmagan. Cho'tki, ha, motor ochilmagan ekan. Yaxshi. 134 ming yurgan. Xo'p, nimachi? Akkumulyatorchi. Akkumulyator. Hammasi cho'tki, akkumulyator, mashina mazza qilmaydi. Balon holat. Yurgan ekan. Bo'ldi. Xo'p, salon holat. Chexol poliklar bo'lgan, magnetofonlari bor. İçki holati. O'sha treling yurib yotgan. Atrofga ochilib ochilmaydi. Mana magas holat. Mana. Yaxshi. Xo'p. 8 variant ham bor, aka. 48 variant. Krasi qanaqa? Krasiyasi o'ng tomon kapotda bor. O'ng tomon kapotda bor. Yaxshi. Qolgan joy butun, ha? Qolgan joy normal. Xo'p. Narx 48 so'rayapsiz. So'rayapmiz. Variantga chiqaramiz, 1.5 bersa. Narxga qancha qilib berasiz buni bo'lishini? Narxga kelishamiz, telefon qilib chiqishsa, kelishsa gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Variantga ham chiqar ekan, ha? Hop, mashinani surib ko'ramiz. Boshda qancha chiqsin? 1.5 ming beradi boshiga. 1.5 ming. 30% dan 50 uramiz. Xo'p, yaxshi. Qolgan gaplashinglar, telefon nomeringizni bering. 90li 134 134 0302 0302 telefon orqali aloqaga chiqasiz mana.